Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar, efirda TTV yangiliklar axborot dasturi. Studiyada Yulduz Matyakubova. Xalq deputatlari Beruniy tuman kengashining navbatdagi 89-chi sessiyasi bo'lib o'tdi. Xalq deputatlari Beruniy tuman kengashi raisi olib borgan sessiya kun tartibida quyidagi masalalar ko'rib chiqildi. Majburiy ijro byurosi Beruniy tumani bo'limi boshlig'ining 2024 yilning 6 oy davomida amalga oshirilgan ishlar to'g'risidagi bolalar masalalari bo'yicha tuman komissiyasi kotibining O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2021 yil 9 avgustdagi bola huquqlarining kafolatlarini ta'minlash tizimini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoniga asosan bolalar masalalari bo'yicha tuman komissiyasi raisining 2024 yil 6 oy davomida komissiya faoliyatiga doir axboroti. Sud huquq masalalari va korrupsiyaga qarshi kurashish bo'yicha doimiy komissiyasi raisining xalq deputatlari Beruniy tuman kengashidagi deputatlik o'rinlari sonini belgilash to'g'risidagi sud huquq masalalari va korrupsiyaga qarshi kurashish bo'yicha doimiy komissiya raisining Beruniy tumani saylov komissiyasi a'zoligiga nomzodlarni tavsiya etish to'g'risidagi masalalar yuzasidan deputatlarning muzokaralari tinglandi. To'rtko'l tumani Shodlik mahallasida qo'mondonlik shtab o'quv mashqlari o'tkazildi. O'zbekiston Respublikasi Bosh vaziri fuqaro muhofazasi boshlig'ining tegishli buyrug'iga muvofiq joriy yilning 29-31 iyul kunlari favqulodda vaziyatlarning oldini olish va bunday vaziyatlarda harakat qilish davlat tizimining Qoraqalpog'iston Respublikasining hududiy va funksional quyi tizimlari boshqaruvi organlari hamda kuch va vositalarining aholini va hududlarni favqulodda vaziyatlardan muhofaza qilish bo'yicha hamkorlikdagi harakatlari mavzusida qo'mondonlik shtab o'quv mashqlari o'tkazildi. O'zbekiston Respublikasi Bosh vaziri fuqaro muhofazasi boshlig'ining tegishli buyrug'iga asosan joriy yilning 29-30-31 iyul kunlari Qoraqalpog'iston Respublikasida qo'mondonlik taktik o'quv mashqlari o'tkazildi. Ushbu o'quv mashqlarining yakuni bo'yicha O'zbekiston Respublikasi Favqulodda vaziyatlar vaziri tomonidan yakuniy yig'ilish bo'lib o'tdi. O'sha yakuniy yig'ilishda korxona tashkilotlariga bir qancha topshiriqlar berdi. Asosan bir oy muddatda o'sha aholi turar joylarini kuz-qis mavsumiga tayyorlash bo'yicha, ya'ni o'sha aholi turar joylarini suv ta'minoti, elektr tok ta'minoti hamda gaz ta'minoti bilan uzluksiz ta'minlash bo'yicha topshiriqlar berib, bir oy muddatga topshiriq berildi. Ma'lumot o'rnida To'rtko'l tumanida jami 49 ta ovul fuqarolar yig'ini va mahalla fuqarolar yig'inlari mavjud bo'lib, ulardagi 41547 ta yakka tartibdagi aholi turar joylari, 74 ta ko'p xonadonli turar joylar mavjud bo'lib, ulardagi xonadonlar soni 1158 tani tashkil qiladi. Ularni kuz-qish mavsumiga tayyorlash maqsadida 4 ta ishchi guruh tashkil qilingan. Qoraqalpog'iston Respublikasida o'tkazilayotgan qo'mondonlik shtab o'quv mashqlari va Favqulodda vaziyatlar vaziri general-mayor boshchiligida To'rtko'l tumanida o'quv mashqi yakuniy natijalari sarhisob qilindi. To'rtko'l tumanidagi 10-chi sonli umumta'lim maktabiga qo'shimcha o'quv binosi qurish ishlari boshlab yuborildi. Hozirgi lavhamiz shu haqda. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2023 yil 25 dekabr kungi 2024-2026 yillarda O'zbekiston Respublikasining ijtimoiy va ishlab chiqarish infratuzilmasini rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaror asosida To'rtko'l tumani Kaltaminor ovul fuqarolar hududidagi 10-chi sonli umumta'lim maktabini rekonstruksiya qilish rejalashtirilgan bo'lib, hozirgi kunda maktabga qo'shimcha o'quv binosi qurilishi ishlari amalga oshirilmoqda. Joylashgan 13 maktabimiz eski bino edi. Hozirgi kunda masalan davlatimizning berayotgan imtiyozlardan foydalanib yana yangi imorat qurilyapti 3 qavatli qilib. Bu ham xalqimizga bo'lgan masalan turkman millatini bu yerda ko'pincha turkmanlar istiqomat qiladi. Maktabimiz turkman tilida tahsil oladi. Shuning uchun bizlarga berilayotgan bu imtiyozlardan xalqimiz foydalanayapti. Bolalarimiz mana 15-chi yilda ikki qavatli maktab salindi. Endi qo'shmasa bu yil 3 qavatli maktab salinyapti. Sababi maktabimizda 1064 bola ta'lim oladi. Shuning uchun men shu gün bu xalqimiz nomidan, o'zimning nomidan davlatimizga ham bizning bolalarimizga berilayotgan bunday bir imkoniyatlardan minnatdor, xalqimiz nomidan minnatdorchilik bildiraman. Sabab ilm
ilim hem ilim bilen mektep ballar başkaça bolatta. Yaxşı mekteplerde bilim algan ballarının terbiyevi neleri ahval yaxşı bolatta. Sebep hazır kırk ballarımı institutlara kırdı okuşa yukarı malumatlı ballarımız şu mektepini bitirgen kızlarımız gelip hazır şu mekteplerine okutuculuk kılayatırlar. Hıdağa bir hasap şükürler bozun. Hem saha boyunca ballarımız ilimli, bilimli. Sebep hem şeraitler yaratılgan. Ballar örgünüş için. Mektep okuyucularımız, okuyucularımızın hem melekesi aşırılmakta. Tümenimizin işte mektep olsun. Mesela fakat bizde Türkmen dilinde bilim alan bir en bir milletke bulgun itibar. Kuruluş jarayonlari qizg'in tarzda amalga oshirilmoqda. Yangi o'quv binosi 4080 o'ringa mo'ljallangan bo'lib, bu yoshlarning bilim olishlarida yangi imkoniyatlar eshigini ochib beradi. Hozirgi lavhamiz Beruniy tumanida ish faoliyatini yuritayotgan yagona Stroy Group oilaviy korxonasi haqida. Qurilish materiallari bo'yicha nafaqat katta zavodlar, bu tizimda kichik oilaviy korxonalarning ko'payishi ham bino inshootlarini qurish va ta'mirlashda o'z o'rniga ega. Beruniy tumani hokimining birinchi o'rinbosari Tinchlik ovul fuqarolar yig'indagi tadbirkorlik subyektlarining ish jarayonini o'rgandi. Hokim yordamchisining tavsiyasiga asosan 66 million so'mlik imtiyozli kredit asosida o'z ish faoliyatini yuritayotgan Yagona Stroy Group oilaviy korxonasi tomonidan 4 turdagi pena bloklar ishlab chiqarilishi yo'lga qo'yilgan. Korxona asosan ichki va qo'shni viloyatlar bozorlarini sifatli pena bloklar bilan ta'minlashni boshlagan. Natijada 4 nafar fuqarolarning bandligi ta'minlangan edi. Bugungi kunga kelib esa 8 nafar ishsiz fuqarolar korxonada o'z ish faoliyatini olib borishmoqda. Yagona Stroy Group oilaviy korxonasi rahbari Reymbergen Allabergenov mazkur korxona ishini yanada kengaytirishni reja qilgan. Qazaqstonda 7 yil bo'yi o'zim shu saha bo'yicha men ishlab keldim, shuni yo'naltirib ishga qo'ydim. Hozir kunda qancha bir 4-5 oydan ichinda 3 sexim bor shundaydan. Shundaydan 3 sexim 270 tonna gips, 270 tonna gips ketadi. Buxorodan topdim buni. Buni men o'zim izlab, buni sinchiqlab tekshirib, dushkagan gipslar, dushkagan materiallar, xomashyolar to'g'ri kelavermaydi bu yerga. Hozir men o'zim shu bir zavod bor. Men zakazim bo'yicha buni chiqaribdi. 700 marka ultra degani, именно shu пенаблокка qurilish materiallarini asqatadigan narsalar shu. Sababi bu qishda qattiq issiq bo'ladi, hech qanday suvliqda o'tirmaydi. Yozun kuni vaqt konditsionersiz bemalol yotib dam oluvga bo'ladi. Moliyaviy yana yerdan bo'lsa hech qanaqa biznes boshlab ketish qiyin. Endi hakim yordamchisi endi bizlar tekana biz imtiyozli kredit bera olamiz dedi. Shu bilan qancha 30-33 milliondan 66 million so'm kredit oldim. Shu hakim yordamchisi ham yaxshi ulkan ko'mak bo'ldi shuning o'zida. Hozir mana 3 sex оборотом ошо укайды кода калса, харжда умумий ишлаганым 12 yil ishladim. Musofirchilikda ошо qiynaldim. Lochi harjda birovlarning o'zgalarning qo'lida ishlagan o'rni men shunday nimaga keldim, fikrga keldim. O'zing shu narsani ixtiro etib, hammamizda imkoniyatimiz bor-ku. Ixtiro etib shuni ishlab chiqarib, shuni birovning qo'lida ishlaganda birov men qo'lida ishlasin degan fikrga keldim. Ham shunday xalqda ish bilan ta'minlayman degan shunda o'yga kelib shu narsani ishlab chiqarib boshladim. 7 yil shu bilan zanimas etdim, 12 yil xarijda yurdim. Tadbirkorlikda bu yo'nalishning rivojlanishi aholi daromadlarining ko'payishiga, shuningdek, ichki bozorlarni sifatli mahsulot bilan ta'minlanishiga sabab bo'lmoqda. Olis 1985-yillarda kasb-hunar bilim yurtini traktorchi mashinist ixtisosligi bo'yicha tugatgan opa 2015-yilga qadar turli sohalarda faoliyat olib bordi. Hozirgi kunda esa bog'dorchilikka ixtisoslashgan fermer xo'jalik rahbari Tursunoy opa Bazarbayeva har yili davlat oldidagi shartnomaviy rejani oshig'i bilan o'talaydi. Yillar davomida qilgan mehnatlari o'z qadrini topib, opa 2022-yilda ilg'or fermer ko'krak nishoni bilan taqdirlangan. Hozirgi kunda 12 gektar yerga rahbarlik qilaman. Shundan 7 gektarga bundan 3-4 yil oldin chiya ko'chatini ekkanman. Bu yil xudoga shukr ilk hosilini oldim. Shu oilamizga yaxshi daromad bermoqda. Shu 1,5 tonna hosil oldim. Elda yosh kelinlarni chaqirib, shu sizlarga foyda bo'lsin, keling menga terishsanglar, sizlarga haqqingizga shu olchadan beraman deb olib kelib ishlatdim. Ko'p oilalarga foydam tegdi. Shundan g'ururlanaman, xudoga shukr. Bog'dorchilik bilan birga dehqonchilikda ham salmoqli tajribaga ega bo'lgan opa olcha bog'i oralariga paxta, olma bog'i oralariga esa kartoshka, sabzi kabi polis ekinlarini ekkanlar. Yerni bo'sh qoldirganni yomon ko'raman. Otam dehqon bo'lgan, enam dehqon bo'lgan, shuning orqasidan non yeganmiz. Bir qarich yerdan ham unumli foydalanish hikmatini olgan opa nevaralari uchun dala chetlarida asalarchilik hamda dalaning bir burchagida esa kichkina sun'iy baliq hovuzi tashkil qilganlar.
Bugun sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz aynan mana shulardan iborat edi. Keyingi dasturlarimizda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.